Ortaklar yine şalı. Ras acayip. Selkege egilgen şalı. Xataran bilinip turttu yine. Kömkök olip. 7-8 santi var. Belentligi. Ya bu hava halı. Bir gün şamal. Bir gün toz topalan. Xudo qalasa kuzagini berib ketsa, pishib qolsa hech gap bo'lmas. Chirkaylar ham ko'payib ketdi. Yine shalning ichida qamush ham o'sib yotdi. Qamushlar ne deysizlar menga? Necha deb yo'qotsa bo'ladimi? Shalning orqasidan chigin suv ichadi deydilar. Bu yerda qamush ham bor. Qamushni necha deb yo'qotamiz buni? Kim biladi? Bilganlar bo'lsa bu aytib beringlar. Qamushni yo'qotib tashiq buni. Bo'lmasa shalini bir tiyin etacak bu. Hammaniki shalı. Şu ayında qamush bor yine. Bilganlar bu aytib beringlar. Birgalikda bir harakat etib ko'rik. Jonlarimiz sog' bo'lsin.